Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, qadrli Uy Bozor TV kanali obunachilari. Yangiyo'l tumanida 3 sotuvda 4 ta xona plus hol plus podval yevro qilib qurilgan obyektimiz uy egalari tomonidan reklama qilinmoqda. 63 mingga срочный narxlarda so'ralyapti ekan. Bittasi sotildi, xudo xolasi ikkitasi sotuvda. Bemalol kelib aka-ukami sotib olsanglar bo'ladi. Bu yoq ko'cha tomonidan ko'rinishi holning oldi qismida agrotlari qilingan va bu yoqda burchatkalar qilib qo'yilgan va ko'chalar asfaltdan va bu yoq stoyachkadan chiqqan. Chiroyli ko'chalar, suv, gaz, svet, kanalizatsiyasi yama qilingan ekan. Har bitta uyga 2 ta yama 8 metr chuqurlikda yama qilingan. Xudo xolasi kommunikatsiyalardan muammo yo'q. Bu yoqda ko'chalarga e'tibor qilsanglar, hammasi asfalt ko'chalar, yonida kottejlar qurilgan. Hurmatli mijozlar, bismillahirrohmanirrohim. Uyimizga kirib, sizlarga planirovka dizaynlarini tushuntirib beraman. Juda chiroyli dizayn asosida qilingan ekan. Materiallarni ham sifatli turlarini ishlatishgan. Bismillahirrohmanirrohim deb kirganimizda hovlimizga bu yoq chap tomonimizda naves qilingan, usti patologiya tunuka fondan patologiya chiroyli shakllar berilgan. Bu yoqda podvalimizga tushiladi. Fasadimizga bitta baho berib qo'yasizlar, chiroyli fasad qilingan. Mana bu eshigimiz orqali uyimizga kiriladi. Bu yog'i burchatkadan chiqqan, hovlining o'rtasida zelyoniy zonalar qilingan. Hurmatli mijozlar, kechqurun chiroyli bir vid berish uchun galogen chiroqlardan ajoyib bir освещение berilgan hovlimizga va hovlimizning burchak qismida sanuzel qilingan. Zaborlarga ham baho berasiz, chunki zaborlar juda baland qilingan ekan, 4 metr 5 metr chiqsa kerak. Bu yoqda mana sanuzelni ko'rsatib o'taman. Mana bu yoqda bitta sanuzelimiz, rakvinalari bor. Tayyor remontdan chiqqan. Kirasizlar-yu, yashaysizlar, ortiqcha rasxodlari yo'q. Hozir bitta remontlarga baho berib qo'yasiz, chunki juda chiroyli remont ekan, o'zimga ham yoqdi. Abo'ylarni ham sifatli turlarini ishlatishgan. Mana bu eshigimiz orqali sizlarga tushuntirib beraman. Undan oldin bitta bu yoqdan vid berib yuboramiz hovli uchun. Mana. Ajoyib bir hovli. Bu yerga tapchan qo'yib, choy poy ichib, sharoitlar qilib qo'ysanglar bo'ladi. Ikkita mashina, shuta mashina bemalol sig'adi. Bismillahirrohmanirrohim. Mana hurmatli mijozlar, kirganimizda kichik bir hol va patologlarga baho beringlar, galogen chiroqlardan ajoyib bir dizayn asosida qilingan obyektimiz. Bu yoqda remontlariga ham baho bersanglar, mana bu narsalar ham abo ekan, sifatli, chiroyli aboylardan tanlangan. O'ng tomonimizda yotoqxona, kattalar uchun chap tomonimizda oshxona, ro'parada mehmonxona va ikkita tomonda bolalar yotoqxonalari qilingan. Bu yoqdagi kattalar uchun yotoqxonadan boshlab tushuntiraman. Razmeri 5 metrga 5 metr, katta bir hovliga qaragan oynalari bor, radiator asosida isitiladi. O'zining ichida sanuzellari bor. Ham televizor uchiga kommunikatsiyalar tashlab ketilgan. Bu yoqda unitaz, rakvina, dush qilingan. To'liq kafeldan chiqqan. Mana sifatli, chiroyli abo'ylar. Eshiklarni ham MDF chiroyli turlarini tanlashgan. Bu yoqda bo'lsa oshxonamiz. Oshxonamizning ham razmeri 5x5 chiroyli razmerda qilingan. Bu yoqda kafellar terib qo'yilgan. Shunda oshxona mebellarini o'zingizlarning didingizga mos ravishda tanlab, bitta qo'yib qo'ysanglar bo'ldi. Hovliga qaragan oynalari mavjud. Tub va pol asosida isitiladi. Demak, bu yoqdagi bitta planirovkani tushuntiraman. Mehmonxonamiz katta bir va o'ng va chap va o'ng tomonlarimizda yotoqxonalarimiz joylashgan. Uyimizda umumiy hisobda 3 ta sanuzelimiz bor. Bittasi uy ichida, bittasi koridorda, ya'ni hovlida joylashgan. Umumiy sanuzelimiz bittasi ko'chada, hovlida joylashgan. Mehmonxonaning dizayniga bitta baho berib yuboramiz. Juda chiroyli chiqibdi mana. Videoda ham juda chiroyli ko'rinyapti. Patologlarga ham bitta led chiroqlar bilan ajoyib bir dizayn berishgan ekan. Mana shu led chiroqlar ancha vid berarkan uyimiz uchun. Hurmatli mijozlar, abo'ylar ham juda mos turibdi. Bu yoqda bo'lsa orqa hovlimizga chiqurish eshiklar va derazalar qilingan. Orqa hovlimiz 1,5 metr kenglikda orqa hovli qilingan. Suv qochirish moslamalari hamma narsasi qilib qo'yilgan. Burchatkadan chiqqan. Endi sizlar bilan 2 ta bolalar yotoqxonasi va 1 ta sanuzelni ko'rsatib chiqaman. Bu yoqda umumiy sanuzelimiz. Uyimizga umumiy sanuzel qilingan, rakvina, vanna va bu yoqda unitazlari to'liq kafeldan chiqqan ekan. Bu yoqdagi birinchi bolalar yotoqxonamiz
o'g'il bolalar va qiz bolalar uchun alohida qilib qo'ysak bo'ladi. Radiator asosida isitiladi. Orqa hovliga qaragan oynasi bor. Va bu yerda ikkinchi bolalar yotoqxonasi. Mana juda chiroyli. To'rga 3 razmer chiqsa kerak. Hurmatli mijozlar, Yangi yo'l tumanida joylashgan Yangi yo'l nalogiy orientir, xudo xolisa 3 sotuvda 4 xona plus hol plus podval qilib qurilgan obyektimiz. Albatta sizlarga yoqadi. Bu yerda bitta podvalimizni tushuntirib beraman. Bitta podvalimizga shu sizlarga podvalimizni ko'rsatib beraman. Mana podvalimizga tushganimizda to'liq kafellardan chiqqan. Bu yerda uyimizning isitish tizimasi joylashgan. Yonkisdan qilib qo'yilgan ekan, lekin suvdan muammo yo'q deyshotdi. Suv svetdan uni xolasa muammo yo'q. Bu yerda katyonlarimiz joylashgan. Motorchiklar bor. Hurmatli mijozlar, e'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Mana shu videomizni yaxshi o'qilarimizga e'tibor uchun mana shu 63 ming narx so'ralayotgan ekan. Chiroyli narxda sotilayotgan uylarimiz. Yaxshi insonlarga nasib qilish uchun albatta videomizga like bosib qo'yinglar, kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiringlar. Mana shu uyimiz haqida bu proyektimiz sizlarga yoqdimi? Kelajakda agar o'zingizlarga ham uy qurmoqchi bo'lsangiz, mana shu proyektni qurgan bo'larmidingiz? 3 sotuvda 4 xona qilib qurilgan obyektimiz 60 mingga so'raldi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bemalol uy egalariga telefon qilib, batafsil ma'lumotlarni olsangiz bo'ladi.